Hey yo, hammaga salom, do'stlar. Sizlar bilan Abuxon, do'stlar. Bugun mazza qilib yana militsiyalardan qochamiz, do'stlar. Qani, tashkillanib ko'ramizmi, do'stlar? Так, ketdik. Man Franklindan bilan чётко состояние da hozir. O'z zaldan chiqdi, akalar. Ana boshladik bo'lsa. Hammani bosib ketish kerak, ey, militsiya tezroq 3 yil qilishimiz kerak нормальный boshlanish uchun. Uch yulduz bo'lmayapti-yu, do'stlar, nima qilish kerak, aytinglarchi? Bilasizlarmi? Ha, militsiyani urish kerak menimcha. Оружие kerak manga aytgancha, voy, biling. Hozir unda оружие ham yo'q edi. Shu turli mana bu tushadi, keyin bosib ketamiz. Bu ham oshida, ey, alo, ush. Ha, всё, do'stlar, endi bosamiz. Mana, shu ikki yulduz bo'ldi. Endi bularga mashina minishni o'rgatamiz. Qani, ketdik. Qani, kreslo ishlayaptimi? Всё, ishlayapti. Caps Lock yoqamizda anaqa. Voy, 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 voy. Voy. Ana bunday burilib ketamiz mana bu yoqqa. Ana, do'stlar. Voy, блин, lekin вообще tez yuraman. Bitta urilsam, всё, пока меня. Qani. Voy. Mana bu yerda ham уже militsiya. Qani, qani, qani. Ой, лох. Voy, блин. Блин, нахера, блин, мне этот нужен. Mayli, do'stlar, hech narsa qilmaydi. Bu yengil shamol. Voy, mayli, давай, давай, давай. Yana bir marta o'ldirsak, menimcha 3 yulduz bo'lishi kerak menimcha. Unda yana bitta o'ldiramiz. O'qqa qaytish kerak unda. Andres qo'rsin chiqarib boshla. Lift qilmayapti-yu. Mana shu tushaylik-da. Moshadan, ey. Тупой, men kimni qidiryapman, militsiya? Man bittaman, ey, alo. Aqki. Ukam boshi og'riyapti menimcha. Ush. Hamma sekin tushadi mashinadan. Ha, всё, uch yulduz bo'ldi. Endi haqiqiy safga boshlanadi, do'stlar, qani, ketdik. Ataka mashina lekin prям olib qolmadi menimcha. Voy. Bilmay qolman, do'stlar, uzr. Balon teshildi-yu, menimcha ham. Ha, mana bu ketib qilib qolibdi. Блин. Bunaqa bo'lishini bilmayverdim. Atak mayli, qani, boshdan mashina minish uchun endi bizga bir 3 sekund vaqt kerak. 15 o'lib qolmasak bo'ldi. Orqadan полный tepadan vertolyot. Mashina burilmayapti-da, do'stlar, qiziq. Voy, блин. Manimcha yutqazdik-a. Yutqazmaymiz biz. Oxirgacha harakat qilamiz, harakat qilib ko'ramiz. Tushak tezroq mashina. Всё, давай, bosdik. Do'stlar, bilmadim qanday qilib ulgurdim, lekin ulgurdim-u. Главное, ana shashka qilib любой mashinada ketaveradi. Mashina tanlamaymiz-u. Ukam, qoch. Sekin mana o'tamiz. To'rtinchisini o'ldirsak, to'rt yulduz bo'lishi kerak, adashmasam. Ne, bo'lmadi. Atak bu mashina ham oda bo'ldi-yu, mayli. Ha, всё, mana. Voy, блин, shu mashina kerak edi menga. Блин, shu mashina qayerdan militsiya boradi? Odam o'sha o'libdi, yo'q. Kecharak odam o'libdi, просто. Men o'lmaganmi? Men o'lmabdi, o'lmabdi. Mashina kerak menga, shu mashina. Mana endi o'ldi. Voy, блин, hali ham o'lmabdi. Voy, блин, men bu yerdan tushyapti. Qo'yma, voy. Voy, блин, manimcha o'ldik. Yuray mashina, блин. Yurmayapti mashina. Блин, bitta o'q temasin, iltimos, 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 iltimos. Yo. Ha, qanaqa, всё, o'ldik, наверное. Да, o'ldik. Manimcha 100% o'ldik, yo. O'rtoqlar, boshqa mashina topish kerak edi, mana вообще bo'lmayapti. Ana, ukajonim. Mana bitta ham tura olishibdi-yu. Akalaring olib berlaring, ortingdan olib ketaman. Ko'rdinglarmi? Voy, блин, lekin прям вообще tezda ketyapmiz-da. Sakrash kerak manimcha. A, mana. Sakrash uchun moshina kerak menga. Hamma ham bo'laveradi. Voy, блин, buni otishga kutadi-yu. Kutmagin. Bo'ldi-da, ketdik. Voy. Nima qilyapti? Moshina maniki emas, так. Давай, фонарик qolamiz, endi bosaveramiz. BMWmi, do'stlar? Ko'rdinglarmi? Mana там militsiya kelyapti, qani лох qilamiz. Kelaver, давай, kelaver. Man. Лох. Mani to'xtatolmaydi. San ham лох san, akajonim. Voy, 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 voy. Voy, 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 voy. Orqamdan kelyapti. Блин, taksi nima qilyapsan oldimda ekan? Ko'talarga olib bermaysanmi? Ha, а так mana mototsikl bor-ku, lekin vertolyot bor-da shunga. Так boshqa shans manimcha yo'q. Voy, блин, bu yoqda вообще moshina qiyin. Хотя бы shaharda bo'lsa ham нормально edi. Bu yoqda minish qiyin. Tayda o'tkazishimiz kerak. Voy. Shashka qo'yapman-u. Dayda voy, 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 блин, вообще chiroyli burilishim. Dayda. Ana, do'stlar, ko'ryapsizlar. Manimcha bu yerga yurib bekor qildim, mana bitta militsiya kelyapti. Ukam shans qilolmaysan. To'g'ridan ikkita kelyapti. Yo'q, ukajonim. Остановка. Остановка, ikkalangga ham остановка. Yana kim, qani yana kelyaptimi? Kelaversin, вообще остановка beraman hammasiga. Ukam, to'xtagin, charchabsan, ukam, dam olishim kerak. Voy, bilmadim, bitta ГАИ lar toshyapti mana yo'lni. Oy. Voy, блин, реально хуйит qolman hammasiga. Ukam, нормально turolmaysanmi? Yo'l yarimdan to'solmayapsanmi? Voy, lekin вообще tez yuraman, lekin ishoninglar, man caps lock o'chirsam, ishoninglar, ham ko'ringlar ham tezlikni. Voy, блин, o'chirmash kerak edi. Voy, блин. Не, главное, uchib ketmadiki mashina. Блин, bu yerga mashina qilib qoldi, yo'q manimcha. Yurmayapti yaxshi bo'ldi. Нормально yurayotgan mashinani, блин. Mana bitta ham bor bittasi. Ukam, sen лох tashlayman, ukam. Ay, dam ol. Dam olsa bo'lmaydimi shular, ey, kech kelganda, ey. Kech bo'ldi, uyga kirib uxlash kerak. Uxlasana. Yo'qqa, yo'qqa. Uxlaysan. Hamma ham manga to'syaptimi, блин. Voy, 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 voy. Urilinglar, давай. O'zimiz uryapti, блин. Yaxshi. Chash bor. А так нормально yurib qo'yyapman-u, akalar, to'g'rimi? Day, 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 day. Ukam, yuraversan shunaqa. Voy, блин, man to'xtatib bo'lmayapti-yu. To'xtatish qiyin mani, ey. Hech kim to'xtata olmaydi mani. Voy, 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 voy. Voy, блин. Qanaqadir, блин, тупой mashina to'xtatyapti mani уже. Ketmashim kerak edi ko'rsa. Ha, да, mana shu o'rtadan beraman. Kirishga ham emas, o'zim yo'lim emas. Kim qolsa, bilmayman, lekin. Ukam, dam ol. Voy, блин, nima bo'lyapti? Блин, do'stlar, uzr, mana bu ishlamayapti yaxshi mana bu mashina ruli. G'alati ishlayapti, do'stlar. Burilib ketyaptimi qanaqadir yo'llarga, bilmayman. Блин, уже mani yo'qotib qo'yishdi militsiyalar, ey. Qanaqa bo'laman? Вообще manga yetolmayapti-yu hech kim. Bu yoqqa yurib ko'raychi, ham to'g'ridan kelyapti manimcha. Ha, bu yoqdan ham kelyapti. Lekin вообще hozir qiyin vaziyat. Bitta o'tib ketgich. Va bilan bosishim kerak. Блин, u yoqdan ham kelyapti уже. Yana bu yoqga. Блин, bu yoqdan ham kelyapti. Ey do'stlar, hamma yoqdan kelyapti-yu militsiyalar, блин. Bu yoqdan ham kelyapti, mana bu yerda vertolyot. Bu yoqda-chi? Да, наверное, bu yoqda yo'q. Do'stlar, парковка dagi mashina bo'lsin, парковка dagi. Давай, shuni minamiz. Yo'q, do'stlar, tutolmadi mani. Ko'rdinglar, do'stlar, sizlar bilan, короче, abu ham bo'ldi. Bittasi ham tutolmadi, manimcha. Yo'q. Manimcha, уже bu missiyadan o'tdik-ku. Короче, akalar, bu задания ni menga bitta bola beruvdi-da kommentariyada. Qo'ldan. А так, lekin yaxshi mindim mashinani. Вообще zo'r mindim. Do'stlar, xayrlashadigan vaqt bo'ldi. Kanalga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin, do'stlar. Kanalga obuna bo'lib, layklarni bosib, поддержка qilib yuboringlar, do'stlar. Tabii o'ynaydiganlar bo'lsa, bek promokodini tersanglar, sizlarga 100 ming dollar, keyin 7 kunlik VIP beradi. Men bilan o'ynay olasizlar, kiraveringlar shunga. Sizlar bilan Abu Xan Drive. Пока, do'stlar. Bye bye, goodbye.